Salom alaykum azizlar, ayrim bemorlarimiz bor, burunda yaxshi nafas olishmaydi. Unga bir necha sabab qo'shilib kelgan bo'ladi. Misol uchun allergik tumov yoki bo'lmasa surunkali gaymorit va hokazo va hokazo. Misol uchun bitta muammo bo'lsa, burun bitish kamroq bo'ladi. Agar 2ta, 3ta, undan ham ortiq muammolar qo'shilib ketaversa, misol uchun muammo ko'proq namoyon bo'laveradi. Misol uchun ham bitta bemorda ham burun to'sib qishiqligi, ham allergiya, ham surunkali gaymorit bo'lsa, u ko'proq bizda qoladi. Ham burun to'sig'i qishiqligi, ham gaymorit bo'lsa, u kamroq. Faqat burun to'sig'ini o'zi qishiqlik bo'lsa, u kamroq bezovta qilishi mumkin. Bugungi bemorimizda ham xuddi shunaqa, bemorimizda burun to'sig'i qishiqligi bo'lgan, allergiyalari bo'lgan va gaymoriti bo'lgan. Avval boshqa joyda operatsiya qilingan, burun to'sig'i to'g'irlangan, shunda allergiya borligi, u bilan qanday kurashishligi tushuntirilmagan yoki surunkali gaymorit balkim o'sha vaqti bo'lmagandir, balkim tashxis qo'yilmagandir o'sha vaqti, buni bilolmaymiz. Xullas, qaytadan operatsiya bo'lishga majbur bo'linyapti. Endi hozir bemorimizni o'zidan so'raymiz, nima bezovta qilishini. Eslatib o'tmoqchiman, agar sizda burundan nafas olish qiyinligi muammosi bo'lsa, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz yoki tez-tez angina bo'lsangiz, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz yoki burningizning shakli o'zingizga yoqmasa, rinoplastika qildirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga bemalol kelishingiz mumkin. Demak, boshladik. Nima qiynaydi? Burun bitishi. Burun bitadi. Kechasi asosan yotganda. Yotganda burun bitadi. Yotganda bitadi. Gaymorit, surunkali, shamollash. Bosh og'riydimi? Bosh og'riydi. Hatto qayer og'riydi boshingiz? Boshingiz qayer og'riydi? Tepa qismi mana shu. Tepa qismi og'riydi. Avval operatsiya o'tkazgan ekansan. Nechinchi yil bo'lgan? Taxminan 20 yil bo'ldi. 20 yil bo'ldi. Operatsiyadan keyin qanchadir yil yaxshi nafas olib yurdingizmi? Yo'q, sezmadingizmi o'zgarishni? Meni yaxshi bo'lgan. Qanchadir bo'lgan, yaxshi bo'lgansa. Keyin postepenni nafas olishi qiyinligi boshlangan. Aksirish, burun qichish bormi shunaqa narsa? Yo'q. Yo'qmi? Bahorlarda, kuzlarda? Yo'q. Burunda achishingiz bormi yo'qmi? Yo'q. Faqat suv kelganday bo'ladi burningizda o'ziga. Suv. Oldin turganday. Tushunarli. Bemorimizni men ko'rganman. Bemorimiz avval burun to'sig'i to'g'irlangan, hozir ham to'g'ri, lekin chig'anoqlar kattalashib ketgan. Uni kichkinalashtiramiz va o'ng gaymor bo'shlig'ida surunkali gaymorit bor, uni tozalaymiz. Biz taxmin qilib turibmiz, bu zamburug' deb ochgandan keyin albizatini ko'rsatmoqda xolos. Tayyormisiz? Men tayyormiz. Bemorimiz o'sha operatsionniy stolda, hozir burunni ko'rsataman. Mana burunda chig'anoqlar juda ham kattalashib ketgan. Mana deyarli nafas olishga joy yo'q. Mana bu tomoni ham xuddi shunaqa. Mana bekiq burun, burunni ochamiz. Mana azizlar, operatsiyamizning qoidasiga yetdi. Bemorni chig'anoqlarni kichkinalashtirdik, burnini ochdik. Xudo xolasa chotkina nafas oladi. Mana ochildi tomog'igacha. Bemorimizni gaymor bo'shlig'ini ko'rsatmoqchiman. Bemorda surunkali gaymorit bor edi. Mana gaymor o'sha ichida zamburug' tana turibdi. Mana oppoq ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shuni olib tashlaymiz xudo xolasa. Mana gaymor bo'shlig'ini ham tozalab qo'ydik. Mana gaymor bo'shlig'i top-toza. Xudo xolasa bemorimiz gaymoritdan qutuldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Burunni erkin nafas oling.